Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Aziz qarindoshlar, o'quvchilar, opa-singillar, qadrli mezbonlar, bugun Bursa shahrida mehmonda bo'layotgan barcha vazir do'stlarim, barcha turkiy davlatlar vazirlari bugun ishtirok etishyapti. Bu ulug' festivalda juda katta. Umuman qardosh respublikamiz Türkiye'de hozir juda ham katta bayram. Bu kino festivali doirasida juda ham katta Türkiye xalqlari uchun Turksoy tashkilotini alohida yana maxsus tadbirlari tashkil etilyapti. Xullas, Türkiye'de juda ham katta bayram. Oxirgi yillarda haqiqatda mana shu do'stligimiz kundan kunga mustahkam bo'lib, kundan kunga hurmatli prezidentimiz ta'birlarini aytganda muzlar erib, daraxtlar siz yondirdi, siz sahnalarda. Sahna yondi siz bilan. Zang qara asarligini. Qara kez boy boy, qara kez boy boy. Sinfa, qalaysiz? Parizoda xonim shu yerdalar. Biz hozir ketdik. Biz Turkiyada ham ko'rishdik va nihoyat. Endi qancha vaqtimiz bo'lmayapti, qalaysiz? Voy, achkilarimizni ko'rishar ekansan-da. Zum, zum. Hozir pitsa qildik-da, biz ovqatlangani ketmayapti. Endi sizlar pitsa. Mayli, biz ovqatlanib bo'ldik. Bo'pti. Ko'rishamiz. Bugun aynan mana shu yerda O'zbekiston kino konsert kuni bo'lib o'tadi. Hamma yurtdoshlarimizni kutib qolamiz. Ko'rishguncha sizlar. Turkiyaning Bursa shahrida. Sitora Farmonova shu yerda. Shahzoda Muhammedova. Qo'yamiz-a. Privet deymiz. O'zbekistonni maqtaymiz. Ha, do'stligimiz. Nay sadolari ostida o'zbek milliy urf-odatlarimizga tayangan holda Turkiyaning Bursa shahrida o'zbek kino konsert kunini bugun chiroyli ravishda o'tkazamiz degan umiddamiz. Hammaga xayrli kun. Bizni kuzatishda davom etinglar. Bugun boshlovchilik xizmatidamiz. Har birimiz bugun boshlovchimiz. Navbat bilan. Biz delegatsiyamiz bilan Bursaning o'rmonga o'xshagan bir ajoyib peyzaj yonida to'xtadik. O'zbekiston kino kunlarini tantanali ravishda ochilish marosimiga barchangizni lutfan taklif etamiz. Soat 17:00 da sizning qalbingizda tashkil sohibi uchun